Zamon shiddat bilan rivojlanib borayotganligi barchamizdan davr bilan hamqadam bo'lishni talab etadi. Shunday tartib va qoidalar ham mavjudki, arzimasdek tuyulgan bu tamoyillarga amal qilmaslik bizni katta ko'ngilsizliklarga yetaklashi mumkin. Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhamiz mavzusi shu haqda. Ostona hatlab ko'chaga chiqdikmi? Demak, har birimiz harakat ishtirokchisimiz. Manzilga erta yoki kech yetib borish emas. Avvalo sog'-salomat maqsadga erishish muhim sanaladi bunday mahalda. Bugungi pandemiya sharoiti ko'pchilikni velosiped, undan ortig'iga imkoni yetganlarni esa elektrosikllarda ish bilan, yumush bilan ko'chaga chiqishga odatlantirib qo'ydi. Zamon shiddat bilan taraqqiy etib borayotganda, qaysidir jihatdan bu ham davr talabi deb aytish mumkin. Ammo yo'l harakati ishtirokchisiga aylangan odam albatta birinchi navbatda mavjud qoidalarga amal qilishi lozim. Ikkinchidan, o'zimizga qulay sanalgan texnikaning boshqalarga xalal yetkazmasligi uchun avvalo ushbu transport vositasi egasi sifatida mas'uliyat yukini unutmaslik talab qilinadi. Skuter, elektroskuter, samokat, moped va velosiped boshqarganda yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik mumkin degan qarashlar bilan yashash nechog'li mudhish oqibatlarga olib kelayotganini biz bugun ortiqcha izohlash fikrdan yiroqmiz. Muhimi, har qanday holatda bo'lmasin atrofdagilarni hurmat qilish, buning uchun esa ko'chada madaniyat degan tushunchani yurakdan his etishimiz lozim. Bugun kunora velosiped bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgani haqida xabardormiz. Ularga sabab bo'layotgan omillar esa kundek ravshan. Bilib turib, inson o'zini xavfga yetaklamasligi uchun avvalo belgilangan qoidalarga amal qilishi talab qilinadi. 2020-yilning hozirgi kunga qadar viloyatimiz hududida velosiped haydovchilari bilan bog'liq bir nechta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Shuni inobatga olib, viloyatimiz fuqarolaridan shuni so'rab qolamizki, harakat ishtirokchilari velosiped haydovchilaridan yo'llarda belgilangan joydan yo'l harakat qoidalariga amal qilgan holda o'tishlarini, piyodalar yo'laklaridan o'tishlarini so'rab qolamiz. Bugun yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari ayni yo'nalishda bir qator targ'ibot tadbirlarini amalga oshirishmoqda. Velosiped haydashning ham o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Avvalo yo'lga chiqqan odam oqimga qarshi harakatlanishi, oldindagi xavfni ko'ra bilishi lozim. Ammo ko'pchilik velosipedchilar bunga amal qilmaydi. Aksariyat velosipedlarda esa nur qaytarish vositalari mavjud emas. Skuter, elektromoped haydovchilari esa maxsus bosh kiyimi nima maqsadda kiyilishini unutib qo'yishgan. Kichik xatolar bizni katta ko'ngilsizliklarga ro'baro qilishni inobatga olib aytadigan bo'lsak, avvalo biz o'zimizni har qanday xavfdan asrasakkina manzilimiz yorug' bo'lishi aniq.